Assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari hamda kanalimizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva sigir ishqibozlari. Aka ukalar, ekrandan uzoqlashmaymiz. Molimizni narxi shib portladi. Qaytib YouTube'da chiqmaydi bu narx. 7 million so'm qayerga bo'lsa kelishamiz stavkasini. 5 oylikka i 6 oylik bu. 6 oydan ham o'tib qoldi bolasi degadi. 3-chi qoringa bu g'oz. Tayda qaraylar bu jonivor de. Yuvoshlari borki, nihoyatda yuvosh. To'ni toza molda jonivor. Yurishlarni ko'rsatib beramiz hozir yetalab. Yurish turishlarni ko'ringlar aka ukalar. Tayda qaraylar jonivor de. 6 oydan o'tgan bo'g'oz. Mana. Hamma yo'q joydan oldi. Qo'y aşk ko'kka qo'yor, yeyishlarini ham ko'rishadi. Bu tutaylar, tutaydi qaraylarda bu. Mindemdi tutaybasda, mindemdi tutay mana. Yuvoshlar nihoyatda yuvosh. Bitta roza bordi, gulladi, bitta paqirdatdan ancha 10 litr sut to'kar. Yetala shaqa. Bo'ylari 1.20 plus minusi bor. Yetalo, yetalo, uzoq uzoq yetalo. Mana. Qaytaror bo'ldi. Mana jonivor. Pullar aytganimizda 7 million so'm dastlabdan kelishamiz. Molimiz Farg'ona viloyati Quva tumanida turibdi. Agar bu sheriklarga intilib to'palang'ilar ekan, baylab qo'ydi ukalar. Molni ishqoz uchun ora, bu sigirlarni 12, 10 ni sotishyapti. Telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 90'lı 835 44 70 44 77. Dastlabki aytganidek, qayerga bo'lsa kelishaveramiz. Siz etga kirib olsa jonivorcha bo'lay mol bo'ladi. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar, ukalar.